Ko'rsatuvimizga murojaat qilgan Fazilat Aliqulova 2019-yil davlat dasturi asosida boshlangan davlat sherikchiligi bilan qurilayotgan bog'chasini ochilishida mas'ullar ruxsat bermayotganligini aytmoqda. 2018-yilga mana Toshkentdan vazirlar mahkamasidan bog'cha qurish uchun vazirlar keldi. Keyin mani siz quruvchisiz, siz bir talabga javob berayotgan tadbirkorsiz deb mani bo'ynimga shu bog'chani siz quring deb topshirishdi. Nasiba xususiy korxonamning ichiga qurilishdi. Nasiba xususiy korxonam kichik korxonaligi uchun endi boricha qurdim. Birinchi etajini mana bitkarib kelib juda ko'p joylarga chiqdim. Shu birinchi etajini ochib beringlar. Endi qisqasi men juda qiynalganim kredit masalasidan juda qiynaldim. Har oy kredit to'lashga hech narsam qolmadi, to'g'risini aytsam. Hay, boricha turibdi mana juda o'ta kambag'al qashshoq ayol emasman. Kreditni zalogiga turibdi-da shu joylarim. Hozirga men bittagina narsani aytamanki, birovni yomonlamoqchi ham emasman, birovni nima ham qilmoqchi emasman. Shu bog'chani hech bo'lmasa 50 o'rinligini ochib berishlarini so'rayman. Onaxonning yoshi ulug' bo'lishiga qaramasdan davlatdan katta mablag' olib, o'ziga tegishli bo'lgan MCJ hududidan sherikchilik asosida bog'cha qura boshlagan, ammo ba'zi tashkilotlar tayyor bo'lgan qismidan foydalanishga ruxsat berishmagan. Uchog'ayn nomidagi oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil qilish uchun 2019-yil O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligi bilan bitim imzolangan, loyiha qilingan va bunga imtiyozli ravishda 1 milliard 200 million so'm kredit mablag'lari ajratilib berilgan va u kredit mablag'lari 2021-yilgacha qurilish ishlari tamomlanmagani uchun mebel jihozlari uchun ya'ni yetarli emas dedi. Undan keyin yana ko'rib chiqildi Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan va obyektga yana qo'shimcha ravishda mebel jihozlari bilan jihozlash uchun 500 million so'm 5% imtiyozli kredit ajratildi va hozirgi kunda obyektda loyihadan chiqib ketganligi sababli ilgarigi birinchi loyiha bilan ikkinchi loyiha to'g'ri kelmaganligi uchun qurilish nazorat inspeksiyasi tomonidan binoni qabul qilish, topshirish dalolatnomalari qilinmagan. Onaxon yillar davomida murojaat qilmagan tashkiloti, kirmagan mas'uli qolmagan, ammo masalaga haligacha yechim topilmagan. Dastlabki rasmiylashtirilgan loyihalarga ko'ra, mana bu biz turgan mansard qismi ko'rsatilmagan va qurilish nazorat inspeksiyasi ham xuddi shunday e'tirozlar bilan qabul qilmagan obyekti loyihadan chetga chiqqanligi sababli bugungi kunda tadbirkorlar tomonidan qayta loyihalashtirish ishlari amalga oshirilib, ushbu loyiha ekspertizada turibdi. Bugungi kundagi holati ekspertizani tegishli xulosasiga ko'ra qurilish nazorat inspeksiyasi tomonidan qabul qilish yoki qabul qilmaslik bo'yicha tegishli xulosalarga ko'ra qabul qilinadi. Bu bo'yicha tuman hokimlik qurilish bo'limini vakolatida emas bu. Hozirda bog'chaning birinchi qavatida bolajonlar uchun barcha qulayliklar yetarli, ammo ikkinchi qavatida rang berish qolgan xolos. Ikkinchi etajimni nasib bo'lsa mana shu dekabr oyigacha shuni tugataman. Shu kredit masalamni yoki yana bitta narsani so'raymanki, agar shu bog'cha kerak bo'lsa shu hokimiyatga shu hokim bola birlashib o'zini a'zolari bilan shu bog'chamni sotib davlat kreditidan to'llash bilan meni qutqarishlarini so'rayman. Ikkita yo'l bor: yo sotib davlat kreditidan to qutqarishsin, yo bo'lmasa 50 o'rinlik ochib berishsin, mana shu birinchi etajimni ochib turay. Suhbatdoshlarimizning aytishicha, hozirda Onaxonga tegishli maktabgacha ta'lim tashkilotining yangi loyihasi mas'ullar tomonidan o'rganilmoqda ekan. Umid qilamizki, lavha efir yuzini ko'rgach viloyatdagi mas'ullar 71 yoshida bu kabi katta ishlarni boshlagan Fazilat Onaxonni masalalarga yechim topishga ijobiy harakat qilishar. Bu kunchingiz norqulov mashab bo'lasiz Samarqand.